Ne burmat etme masadre ki yıkıştırın kaptarizm. O çerçek yine akıllı kurulmasın. Ne fayda kaptarizm? Senden ne fayda var? Bolları izgiyem şuna kadar mekhir vermiyorsunuz. Bana katta koyu ki sigara veririz. Bana yapsan cümleyim mi? Anasat yemişler. Ya kız doğru, şarmanda klasi odam mı? Merhaba, başını alalım. Kichkina taka ku nima bo'ladi? Taka bo'lsin, usti bo'lsin deyishgan bo'ldi. Go'sh bo'ladi, ana to'pa to'ray totdilar. Ha, bo'ladiganini gap. Qo'shing, qo'shing, qochib ketsin. Azgina qo'shing o'zi. Ha, pishargan narsa bo'ldi. Taka, odam sharmanda qilmas, to'xting. O'chir, aralashmay tursan. Bola, be, bozor qaytotdi. Joy o'zi shu qochaga qo'shing. Ha, bo'ladiganini gapirsin-chi. Olilik tuxum qo'yadi. Siz tuxum nima qilaman? Sen yetasan o'zi menga. Jonga tegdingiz. O charchaga kiyin. Kattaroq olamiz dedimmi? Bo'ldi, boshqa gap so'z yo'q. Pul bermayman sizga, tushundingizmi kattaringizga? Kattarni qaraga, paypolarni qara. Pul jonga tegib ketdingiz, nima qilib beradi shu kattaring? Pul ber, pul ber. Bermayman, berib bo'lmaydi. Pamporasatingni ishlat, xotin. Eringa gap qaytarma. Pul ber, bo'l, kattaroq olamiz. Men kattar kerak emas, bermayman pul sizga. Menga kerak. To'xta, haqiqat. Ey vatanlar, yolg'onchi yor.